Kichik amakimning oilasi va bizning oilamiz bitta hovlida yashar edik. Ertalabki nonushtaga, tushlikka va kechki ovqatga hamma enam yotgan xonaga yig'lardi. Enam og'ir kasal, o'rnidan turolmas edi. Amakimning bir talay bolalari, ukalarim choy, ovqat kelguncha to'polon qilib uyni boshlariga ko'tarishardi. Enam bemor yotgan bo'lishiga qaramay, hammamizni yaxshi ko'rar, koyimas, bolakaylarning to'polondan jahllari chiqmas edi. Yonlarida hamisha uzun tayoqlari bo'lib, shu tayoqni yerga bir urardilar-da, adab deb qo'yardilar. Hamma qaldirg'ochday bir qatorga tizilib, jim o'tirardi. Ovqat mahali men hamisha enamning yonlarida o'tirardim. Onamlar ovqat sizib kelsa, mening kosamni kovlab ko'rardilar-da, nega bunga kichkina go'sht soldilaring deb, o'zlarinikini mening kosamga solardilar. Mahallada 3 ta oynasa bor edi. Oynasa qora mening enam edi. Enam sog' paytlari bir joyga bormoqchi bo'lsalar, ko'k shoxi tovar ko'ylak, ustidan qora kamzul kiyib, cho'ntaklariga ich og'riq dori solishni unutmasdilar. Qatlama solingan dasturxonni kaftlariga qo'yib, hamisha dugonalardan oldinda yurardilar. Ularning aytgani aytgan, degani degan edi. Hamma ularni general kampir deb atardi. Dadam o'qishga kirayotgan paytlarida ko'p kitob mutolaa qilardilar. Ertalab ishga ketguncha va ishdan kelib ham kitob o'qir, allanimalarni yozib o'tirardilar. Mahallamizga yaqin joyda kitob do'koni bor edi. U yerga men ham tez-tez borib turardim. Qo'limga pul tushdi deguncha har xil she'r kitobchalari, adabiy kitoblarni sotib olib o'qirdim. Dadam ham bironta kitob kerak bo'lib qolsa, nomini bitta qog'ozchaga yozib berardilar. Mana buni Qoravoy amakinga olib borib ber, o'zi topib beradi der edilar. Qoravoy amaki kerakli kitobni olib chiqib berardi. Dadam Toshkentga o'qishga ketayotgan paytlari ukalarim kichkina bo'lganligi sababli har doim chamadonlarni vokzalga o'zim ko'tarishib olib chiqib qo'yardim. Endi bilsam, dadamning o'qib katta odam bo'lishlarida o'zim bilmagan holda qissa qo'shgan ekanman. Men mahallamizdagi qo'shni hovliga kelin bo'lib tushgan edim. Qaynonam onam Tojixon opa 3 bola bilan o'z turmushidan juda yosh qolgan, ko'p qiyinchiliklarni boshdan kechirgan, mehnatda toblangan qo'li qadoq, zahmatkash ayol edi. Bir kuni boshdan kechirgan og'ir kunlarni so'zlab berdilar. Qiz paytlarim urush yillariga to'g'ri kelardi. Qiz bolaman demasdan vagonma-vagon bug'doy tashirdim. Gavdam, kuch-quvvatim bor ekanmi? Qoplarni dast ko'tarib ketaverardim. Keyinchalik bir oz muddat Arqon zavodiga ishga kirdim. Turmushga chiqqanimdan keyin dalaga chiqib ketmon chopdim. Non yopardim-u, to'yib yeyolmasdim. Haddim siqib bitta non ololmasdim. Turmush o'rtog'im o'qigan, tushungan odam edilar. Hovlimizdan o'tadigan ariqcha darvoza tagidan o'tib ko'chadagi ariqqa tutashgan edi. Yerim bitta kulchani darvoza tagidan ariqchadan oqizib yuborar. Men narigi tomondan olardim-da, ro'molchaga tugib dalaga ketardim. Bu orada erim og'ir kasal bo'lib qoldi. 12 yil to'shakdan turmadi. Yuvdim, taradim, ko'ngliga qaradim. Ertalab ishga ketayotib, ko'ngliga yoqqan ovqatni tayyorlab ketaman. Bu yoqda 3 o'g'il bola, bog'chaga olib boraman, kechki payt olib kelaman. Kechalari kir yuvib dazmol qilaman. Turmush o'rtog'im rahmlari kelib yotgan joylarida, "Oqoyim, esonaman shu kasaldan turib ketsam, senga bitta xizmatkor olib beraman" der edilar. Afsuski, kichkina o'g'lim 9 oylik bo'lganda ular vafot etdilar. Turmushning og'ir yuki yolg'iz o'zimga qoldi. Xudoga shukr, bolalarimni boqib voyaga yetkazdim. Uyli joyli qildim. Savdoda 40 yil halol mehnat qilib kam bo'lmadim. Bolam, meni ham hayotimni yozsang bitta kitob bo'lar ekanda derdilar. Keyinchalik onamizning tez-tez toblari qochib, betob bo'la boshladilar. Doktorlar yozgan dori-darmonlarning ham foydasi bo'lmadi. Biz kelinlari hamisha ularning ko'nglini olishga harakat qilardik. Qizim yo'q demayman, sizlar mening qizlarim sizlar der edilar, ko'zlariga yosh olib. Hayotlarining so'nggi kunlarida ish qilib oson og'riq, oson o'lim bersin-da der edilar. Aytganlariday bo'ldi. 2 kungina yotdilar. Biz kelinlari yonlarida o'tirib chiqdik. O'zlarining ahvolda-yu, ovsini bilan menga qarab, "Uxlab olinglar, ertaga odam ko'p keladi, charchab qolasizlar" der edilar. Ertasiga tongda kichkina o'g'illarining qo'lida beozorgina jon berdilar. Siz qalbimning ardog'isiz, yuragimga yaqinlarim. Sizni eslab kechalari bedor o'tar har tunlarim. O'tirsam ham tursam ham goh yonginamda yurgandaysiz. Goh ko'rinmas xilqat bo'lib, mehr bo'lib turgandaysiz. Suyanchimsiz,
yupanchimsiz, jondan aziz jondoshlarim. Siz qalbimning ardog'isiz, yuragimga yaqinlarim.